Chegara bilmas muxbirlar tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, 2024-yilgi yangi reytingda O'zbekiston so'z erkinligi bo'yicha 180 davlat ichida 148-o'rinni egalladi va bu avvalgi yilga nisbatan 11 pog'ona pastladi degani. Xo'sh, Oltin qalam mukofoti taqdirlash marosimiga kelgan jurnalistlar ushbu reytingni qanday baholaydi? Ular nazarida prezident qayta-qayta ta'kidlagan milliy kontentni kimlar yaratadi? O'zbekiston xalqaro reytingda so'z erkinligi bo'yicha ancha pastladi. 11 pog'ona pastladi. Siz bunga qanaqa fikr bildirasiz? To'g'ri bo'ldi deb hisoblayman. O'rnimiz endi bu o'rganishlar bir kishidan, ikki kishidan yo qandaydir bir jamoadan olinib qilinadigan xulosalar emas. Har xil vaziyat, har xil holatlar, har xil keyslar bo'yicha baholanadi. Qo'shilaman chegara bilmas muxbirlar tashkilotini e'lon qilgan natijalariga. Agar so'z erkinligi bo'yicha ahvolimiz bunaqa ketadigan bo'lsa, bizga oltin qalamda ham kerak yo'q. Bo'lmaydi keragi, to'g'rirog'i. O'zbekistonda bugun jurnalistlarga juda katta imkoniyat berildi. Lekin bu imkoniyatlarni qadriga yetib, so'z aytish mas'uliyatini anglagan ish qilgan jurnalistlar uzoq boradi. Mana hozir bir guruh nimalar qamalyapti, blogerlar. Blogerlar qamalganda hamma dod deydiki, nima uchun qamaldi? Mirziyoyev adolatsizlik qilyapti, blogerlarni qamayapti deydi. Lekin Mirziyoyev blogerlarga "Men orqangizda turibman" degani bilan istagan gapingni gapir demagi. Sal mas'uliyatni sezib, gapirganda, birovni haqorat qilganda matbuot orqali, birovga aliga shaxsiga tikkanda bu matbuot erkin matbuot bo'lmaydi. Jurnalistlarimiz so'z aytish mas'uliyatini ham anglash kerak. Shu ma'noda men jurnalist sifatida ham Karimov davrini ko'rgan, ham Kanadada 15 yil yashagan jurnalist sifatida bugungi o'zbek matbuotiga berilgan imkoniyatlarni qadriga yetishimiz kerak deyman. Keyin ikkinchi masala. O'zbekistonning matbuoti dunyodagi indeks bo'yicha 9 pog'ona pastlabdi, deyapti hamma. Nima uchun deydi? Dunyoning matbuotini haligi indeksini ular O'zbekiston haqida ozodlik va boshqa tuturuqsiz ig'vogar o'zbeklarning gaplaridan kelib chiqib, ular 9 shkala pasaytirdi. Lekin o'zbek matbuotiga asl bahoni o'zbek xalqi berish kerak. Jurnalistga nimaligini bilmay turib, jurnalist bo'lib yuribdi ko'plari. Bu mutlaqo noto'g'ri. Universitetlarni kamaytirish kerak. Jurnalistika fakultetlarini bitirganlar bu juda oliy maqom bu. Hozir qayerga qaramang, jurnalistika fakulteti bu bunday bo'lmaydi. Jurnalistika fakultetlari juda kam, juda nufuzli, 1000 ta odamdan 10tasini qabul qilish kerak. Hozir 100 ta odamni o'rniga 1000 ta odam kirib jurnalistikada o'qiyapti. Bu bo'lmaydi bu. Ularni hammasini yo'qotish kerak. Yani bilasiz, bu nisbiy, ochiqini aytish kerakki, lekin avvalgi nisbatan bizda so'z erkinligi ochildi, lekin bitta ikkita o'shani ochig'i blogerlarning qamalishi bor, o'sha hisobga pastayib ketdi. Lekin umumiy olganda so'z erkinligi bizda bor. Bizda rasmiy televideniyani va gazetani hisobga olishib, go'yoki so'z erkinligi yo'q deyiladi. Aslida bizda ijtimoiy tarmoqlar bemalol, Telegram kanaldan olasizmi bemalol, yoki saytlarni qarang bemalol hamma narsani yozish mumkin. Aynan so'z erkinligi borasidagi islohotlar birinchi marta boshlangan paytda ham ayrim mutasaddilar, rahbarlar buni qabul qila olmadi. Hali hanuzgacha jurnalistlarni qaysidir ma'noda jamiyat uchun manfaatli kasb egalari emas, aksincha o'zlarini shaxsiy dushman sifatida ko'radiganlar bor. Vaholanki biz ko'taradigan masala qaysidir amaldorni yoki qaysidir idora vakilini shaxsiy hayotiga deyarli bog'liq bo'lmaydi. Agar u davlat byudjetini o'marib o'zini shaxsiy hayotiga aylantira olmagan bo'lsa, deyarli shaxsiy hayot tizginiga aralashmaymiz. Lekin shu jihatdan ham haligacha bizni dushman sifatida ko'radiganlar bor. Bunga fikrim, bunda bizda ham juda katta aybimiz bor deb o'ylayman. Masalan, umuman qaraganda matbuot erkinligi, so'z erkinligi degan tushuncha shunday narsa ekanki, men nazarimda bunga jamiyat to'laqonli tayyor bo'lish kerak ekan. To'laqonli tayyor deganda, masalan, jurnalist aytayotgan so'ziga o'z javob berish kerak va shu so'zga boshqa javob berish kerak bo'lgan odam, tashkilot javob berish kerak. Bizda o'sha javob beradigan tashkilot ham tayyor emas. Ba'zida o'zimiz ham mana shu bir aytarli bir masalan, asoslangan, beg'araz, xolis o'sha jurnalistikani ko'rsatib bera olmayapmiz. Bitta istoqon bo'ladi-da, yarim suv bo'lsa kimdir uni yarim to'la ko'radi. O'sha men siz aytgan haligi chegara bilmas reportyorlar bor-ku. Men ular biz istoqonimizdagi suvni yarim kam deb bilsa, men uni yarim to'la deb hisoblayman.
Endi bilasizmi, reytinglar nisbiy bo'ladi. Ba'zida siz ochiqlik siyosatini amalga oshirgan taqdirda ham reytingda qaysidir bir qog'ozda yoki bir hujjatda nimadir o'xshamay qolishi hisobiga ham reyting pasayib ketishi mumkin. Lekin men o'ylashimcha, ayniqsa 2023-2024 yillarda O'zbekistonda so'z erkinligi bo'yicha qandaydir to'siqlar yoki bir biz gapirishimiz kerak bo'lganu bizga ruxsat berilmagan bir holatlar yuz bergani yo'q deb hisoblayman. Bu yil oltin qalam mukofotiga kimlar loyiq deb o'ylaysiz va kimlar olishini taxmin qilyapsiz? Hozircha ikkilanish, endi hozir bir necha soatdan keyin ma'lum bo'ladi, ko'ramiz endi tanlov hay'ati kimni tanlaganini, yana kimlar olishi mumkin deyapsiz. Endi ko'proq o'sha madaniy ma'rifiy sohada qandaydir yangi loyihalar qilganlar olsa kerak shekilli. Oltin qalamga munosib jurnalistlar juda ko'p. Men o'ylayman, mana shu topshirganlar orasida agar Fozil Farxodan bo'lsa yaxshi bo'lardi. Fozil ham ijod qilyapti. Biz bugun shu ijtimoiy tarmoqlarda ham e'tibor berishimiz kerak va o'sha Shohangu bir yana topshirganlar orasida bo'lsa, topshirsa yaxshi bo'lardi. Bu yil milliy media kontent yaratish bo'yicha ko'p gapirildi. Sizningcha qaysi jurnalistlar bu milliy media kontentni yarata oladi deb o'ylaysiz? Ijtimoiy faol bo'lgan jurnalistlarni bugun xalq yaxshi taniydi. Xalq bo'lmasa, mana shu media kontent yaratish vazifasi qo'yilgan mutasaddilar ularni yaxshi taniydi. Ijtimoiy tarmoqda faol, har qanday vaziyatga nisbatan o'z munosabatini, pozitsiyasini to'g'ri ma'noda bildira oladi va ergashtira oladiganlar o'zi qo'l bilan sanoqli. Berilayotgan kontentni millatga xizmat qiladigan darajaga olib kelishimiz kerak. Milliy media kontent bu juda ko'pchilikni, har bitta ommaviy axborot vositasi o'zining hissasini qo'shish kerak. Endi kimlarni ayta olaman desa, o'sha kamerani bir shu zalga qaratsangiz, hammasi ko'rinib chiqadi. Ko'proq telekanallarni ko'raman. Bugun masalan, nodavlat telekanallarida shanba kuni faqat o'zbek kinolari beriladi. Prime time'da faqat o'zbek seriallari beriladi. Bu yaxshi, chunki bizda juda ko'p xorijiy bor edi. Va yana bir jihatni alohida aytmoqchiman. Biz bugun bunga endi kirishyapmiz. Milliy kontent qurishni multfilmdan boshlash kerak. Milliy matbuotimizni rivojlanishi milliy kontentga bog'liq. Necha ball qo'ygan bo'lardingiz 10 ballik sistemada? Nimaga? So'z erkinligiga. O'zbekistondagi so'z erkinligiga. 3-3.5 dir. Bu juda nisbiy tushuncha ball berish men uchun, chunki ayrim masalalarni yoritishdagi erkinlikka 9 qo'yish mumkin va ayrimlarga 2 qo'yish mumkin. Ba'zilarga esa 5. O'zingiz qaysi masalani yoritishda ko'p qiynalasiz? Aynan kun muhokamasiga chiqadigan mavzular bo'ladi-ku bizda. Mana shu masalani yoritishga va qiziqarli menga eng alam qiladigan jihat shundaki, kun mavzusiga aylanadigan mavzular avvalo Telegram, ya'ni norasmiy bo'lgan manbalarda tarqayapti va unga izoh olib, aholi o'rtasidagi vahimani yoki bo'lmasam tushunmovchilikni aniqlashtirish uchun harakat qiladigan jurnalistlar mana shu muammolarni, umuman har qanday xohlang iqtisodiy bo'lsin, xohlang siyosiy yoritish masalalariga kelganda oqsoqlanyapti. 10 balldan necha ball qo'yasiz O'zbekistondagi so'z erkinligiga? Yo'q, endi hozir 10 ball oling, 5 desa ham bo'ladi, chunki baribir biz xohlaganchalik darajada jurnalistlarimiz o'ziga berilgan erkinlikdan foydalanmayapti. Siyosiy tahlillar uyg'onishni boshladi. Masalan, Kamoliddin aka Rabbimov siyosiy maydonga kirib keldi. Siyosiy emas, axborot olamiga kirib keldi. Siyosiy olamga desa ham bo'ladi. Masalan, Kamoliddin akaga bersa arziydi. Masalan, gazetadagi Shuhrat Latipov hamkasbim, ukamiz juda munosib, doim o'z so'zini aytib kelgan yigit. Bir pog'ona pastladik. Rahmat. Jahon reytingida 11 pog'ona pastladik. O'zimiz hali 10 ball reytingda yana bir pog'ona pastladik. Rahmat. Yana 1-4 yilda xudo xolasa tayiga yetib olamiz, keyin ko'tarilish oson bo'ladi. Bular hammasi munosib, lekin ular safida siz ham, boshqalar ham, jurnalistika bu juda noni og'ir. Jurnalistga nonini yeyish. Jurnalistlarimizga juda katta imkoniyatlar berilyapti. Men masalan, u noto'g'ri, bu to'g'ri demayman. Eng muhimi bu jurnalistlarimizga berilayotgan e'tibor, bu butun o'zbek jurnalistikasiga berilayotgan e'tibor. Prezident juda katta g'amxo'rlik qilyaptilar. Oldin bunaqa anjumanlar, bunaqangi sovg'a salomlar yo'q edi. Nima uchun bular berilyapti? Jurnalistlarda jamiyatdagi nufuzini oshirish uchun. Mana o'zbek mulozimlari bugun jurnalistlar bilan hisoblashadi. Hech qachon ular hisoblashmagan. Bu prezidentimizni juda katta imkoniyatlari. O'zbek jurnalistikasini istiqbollari juda ham yaxshi bo'ladi, hali ko'rasiz. Sekin asta juda og'ir etaplarni bosib boryapmiz. Jurnalistlar juda ko'p. Iste'dodli jurnalistlar juda ko'p O'zbekistonda. Blogerlarimiz chegaradan chiqib ketdi. Blogerlar kecha gapda aytishni o'rganib, bugun o'zbek xalqiga aql o'rgatyapti. Blogerman deb. Lekin blogger so'z aytish mas'uliyatini, odamlarga aql o'rgatish bu blogerlarga berilmagan. Hech kimga haqqi yo'q.
xalqimizni aql o'rgata boshladik. Yosh yoshgina yigitchalar gapirishni o'rganib, men blogerman dedi. Bu bunaqa bo'lmaydi, bu mutlaqo noto'g'ri. Bizning o'zbek jurnalistikamizda oqsoqollari, ustunlari bor.